Dadamga aytib adabiyni berardim-u, lekin yoshligimda bechoralarga azor bermaslikka o'rgatishgan. Yana ozroq o'yinini tomosha qilishga majburman. Buvim sovg'asini ham olaman hali. Hozircha sizlardan xayrlashishim shart. Undan xafa bo'lma. Boylar shunaqa tannoz bo'lishadi. Hammasi ham tannoz emas. Masalan, Marko Beriton juda yaxshi inson. O'zingni ham mashinang bormi yoki faqat qo'riqchilar bilan yurasanmi? Uying ham saroy bo'lsa kerak. Bizni ham olib borasanmi? Albatta olib boraman. Anavi kelishgan yigit kim ekan? Yil yakunidagi bahoyingga aralasha olmayman, tushunsen-chi? U Kyle, kollejimizni eng oldi talabasi. O'zi ham hamma qizlarning orzusi. Voy, anavi ovsarni qara. To'g'ri yurishni ham bilmadi. Shunaqa ham uquvsiz bo'ladimi? Sharmanda. Ataylab Kyle'ni ilintirish uchun qildi u. Senga qararmidi? Kechirasiz, telefonga chalg'ib qoldim. Yomon yiqilmadingizmi? Hech qisi yo'q, shoshayotgandim, ko'rmay qopman. Sizni oldin ko'rmaganman, yangi kelgansiz shekilli. Ha, yaqinda ko'chib keldik. Ismim Elira. Men esa Kyle, tanishganimdan xursandman.